Avvalgi aziz do'stlar, Baxtiyor Uz kanalining obunachilari, mana bugun 2026-yil 1-mart sanasi bilan Qashqadaryo mol bozoridan mayda va katta shoxli mollardan videolarni ko'ra qilamiz. Agar kanalimiz yangi bo'lsa, o'ng taraf qizil подписаться bosib, rosa bosib qo'ying. Agar videolarimiz yoqsa, layk bosib qo'yingda, biz videolarimizni boshladik. Sarkanmi? O, nechi pul ekan bu ona bola qo'y? Nechi pul ekan bu? Ha? Narxini bilasiz. Nechi pul ekan bu? Bilmayman egasi. Buyurishga bo'lyapti. Bular nechi pul ekan mana bu? Siz bu sizdanmi? Bu nechi pul ekan ona bola? Balachasimi? Qo'chqorchami? O'zi qancha so'radi aka buni? So'rama. 6,5 million. Aka, bu olindimi qo'zicha? Ha, bu ham sizdanmi bu ham? Bu qanchada o'shani balasi? 6 million, ha? Ketmon quyrug'iga. 2 million 700 ming beraman, eshitding. Bular sizdan? Zo'rmisiz? Qanchadan bo'ladi bular? Ona bola. Bolaliga 10 milliondan, 9,5 million shunday bo'ladi. Bular kimdan aka? Bular mandan. Sizdanmi qo'zilar? Bular sut qo'zilar? O'zilar 1 million 800. Sotilyapti. Qancha so'rab bozor? Bozor 1 million 800 sotyapti. Ha, sotyapsiz so'rashdi. Ayali erkak aralash. Ha, bo'ldi. Bu ana nima deyishadi zoti? Zani nechi? Zani echki. Bu nechi pul echki? Bu 4,5 million, 4 million bo'lsa sotiladi. Ey, Romanovni ikkita bolasi bilan bor. Mana bu yerga tortib mana shu o'tiradi. Romanov. Ikkita bolachasi. Bu nechi puldi bu? Ikkita bolasini 2 milliondan sotdim. Ona bola 8 millionga berib yuboraman shuni. Ha, to'rtta ichdi balasi. 2 million sotibdilar. Ikkita balasi 8 million beryapti. Ikkidan deyapman so'raydi. Ayting nomerni. Nomerni. 97lik. 97lik 848 848 99. Nechi? 19 19 99 boshqasi mana echkilarni echki, qo'zi, sut qo'zilar, onali qo'ylar, ona bola qo'ylar. Mana Romanovskiy qo'ylar ham bor ekan. Aka, nechi pul ekan bu ona bola qo'ylar? Qanchadan ekanda? Shuni balasimi? Ha, mana shuni bolasi. Ona bola qo'ylar 5,5 mingdan, ha? 5,5 million kam bo'ldi. Balachalar nimada? Qo'chqorchami, urg'ochimi? Hammasi qo'chqorchami. Bozor qancha so'rabdi aka buni? Nechi pul so'rab bozor? Bozor 4 million qiladi. 4 million. Ha? Qo'chqorcha bolalar, ona bola sog'liq qo'ylar 5 milliondan. 5 million arg'ar ekan. 5 milliondan aytilish 4 milliondan so'rabdi bozor. Aka, nechi pul ekan bu qo'zilar? To'rtta ham qo'chqorchami? Uchta urg'ochi. Uchta urg'och, bitta qo'chqorcha. Aka, bozor nechi pul so'rabdi? 3 million 200 dan so'rab turibdi ekan bozor. Zo'r qo'zilar. To'g'rilar qarang, shunisi qo'chqormi? Shunisi qo'chqor ekan. Uchtasi urg'ochi ekan. Bu nechi pul ekan ona bola? Ha? Aytilishi 6 million, ha? Savdosi bo'ladi? Bor baraka desang bor. Qancha so'rabdi bu? O'sha savdo bo'lyapti. Qancha so'rabsiz bu buni? 46. 4 million. Balachasi nima ekan, urg'ochimi? Qo'chqorchami? 4 million 6 so'rabdilar. Yo'q, bilmaydi. Bu qo'chqor, ha? Qo'chqor qancha ekan? Nechi pul ekan sizdan? To'g'ri, qo'chqor nechi pul aka bu? 7 million. Ikki tishmi? Shu ekan, 7 million. 5 million. Nechi pul ekan bu ona bola qo'y? 6,5 million. 6,5. Balchasi nima ekanda buni? Urg'ochimi? Aka, bozor nechi pul so'rabdi buni? So'radim. Qo'zi ham sizdan, ha? Yakka. Nechi pulda bu? 3 million. 3 million. Bozor qancha so'radi aka buni? 2,5 2,5 million. Qizlar qo'shqorcha ekan. Bu nechi pul ekandi bu? Qo'chqorchami yo urg'ochimi? Qo'chqor. Qo'chqorcha 3,5 million. Bu qo'zicha? Qo'zichani 3,5 deb qo'ydim. Bu ham 3,5 million. Ha, bunisi 4, bunisi 3,5, ha? Qo'chqorchami bu ham? Qo'chqorcha. Nechi pul so'radi bozor uni? Bozor mana 3,5 qilyapti. Kattasini, ha? Ha. Maydasini? 3 million so'rayapti. 3 million so'rabdi. Chuqurcha. Bu nechi pul ekan, qo'zicha? Ja, nechi pul deyapsan? 3 million deyapmiz. 3 million? Qo'chqorchami, yo'rg'ochimi? Yo'rg'ochi. Yo'rg'ochimi? Nechi pul so'radi bozor? 2, 2 million. 2 million so'rabdi. So'radi, Nechi pul ekan bu qo'chqorlar? Assalomu alaykum. 6,5 6,5. Qo'zi qo'chqorami bular? Ko'rmaganmi hali? Aka, bozor nechi pul so'radi bozor? Bozor har xil so'rayapti. Qancha so'radi mana shuni? 5 milliondan 3 ta qo'chqor bir joyga bermaydi. Bir joyga 5 million. Ha? Qo'zilari ham bor. Mana bularmi? Ha, uchta. Bular qanchadandi? Bular 6 milliondan deyapti. Bular qo'chqorcha? Bular 3 ta, ha, 3 ta qo'chqor. Bulari urg'ochi. To'qlida? Ha, to'q. Qisirib yo bo'g'ozmi? Endi qo'chqorni ichi. Ha, chiqib ketgan bo'lsa. Yolg'on Ha. Ha? Aka, nechi pul ekan bu qo'zi? Qo'zi qancha ekan? 3 million. Erkakmi, urg'ochimi? Urg'ochi. Bu qo'chqorcha? 4,5 beringlar. 4,5. Bu qo'zi qo'chqormi bu? Tish yormagan. Bir qancha so'rab bozor qo'zini? 2600. Narx qo'chqornichi? 4 million, 4 million 50 shunga so'rayapti. Hozir mana bunga qadar. Bu qancha ekandi bu? Qo'chqormi, urg'ochimi? Maydonga olib turib ko'ring. Qo'chqor. Qo'chqormi? Nechi pul deyapsiz? 3ga berolmayman. 5 million kami bor. Bozor qancha so'rayapti? 4 million. Ko'zi qo'chqor deyman, ha? Tisharmagan? Ha, tisharmagan. Men sizga xarajatni qo'shib beraman, ko'rmadingizka, 10 million. Nechi pul ekan bu qo'zilar? 4 dan deyapmiz. Qo'chqorami? Uchovi ham qo'chqorcha. Qaysi savdo bo'ladi buni? Uchovi. Uchovi bir joyga. Qancha so'rayapsiz aka buni? 10 million. 10 million. Nima qo'yasiz? Tekin qo'yasizmi? Yo, YouTube'ga chiqadi. Bular qancha ekan bu qo'zilar? Aka, sizdanmi bular? Nechi pul? Ha? Videoga olaman, buni olaman. Olingan bular. Narxlama. Yo'q, olmaydi. Ha? Oldingizmi? Qanchadan oldingiz bular? 1 million 800 dan. Yaxshi olibsiz lekin. 1 million 800 dan. Aka, nechi pul ekan bu sog'liq? 4 deyapmiz. 4 million. Qisirmi? Bo'g'ozmi? Bo'g'oz, ha? Bozor qancha so'radi aka buni? 3 deyapmiz. 3 million so'radi. Zo'r. Bular qanchadan ekanda? Qo'chqorchalar ham deyman, ha, qo'zi qo'chqorchalar. Bular 3 million. 4 milliondan kami bor. Aka, bozor nechi pul so'rayapti? Buni 33. 3 million 300 ming so'rayapti. Qo'chqorchalar. Ketmon qo'yar ekan. Bular qancha ekan mana qo'ychalar? Urg'ochimi? Ikkovi urg'ochi. Nechi pul so'rab bozor? 3,5 mingdan kami bor. Ikkovi bir joy 5 million 600, ha? Bu nechi pul ekandi bu? Uni bola ekan bu. Nechi pul deyapsiz buni? 8 million. Balachasimi, qo'chqorchami? Urg'ochi. Urg'ochimi? Qancha so'rayapsiz aka bu? 7 million. 7 million. Bermanlar 7 million. Ha, sizga Gruppa emas, YouTube'ga. YouTube'ga chiqadi. Aka, nechi pul ekan bu qo'chqor? 7 million qo'zi qo'chqor ekan, ha? Nechi pul so'rab bozor? Bozor 56 so'radi. 5 million 600. Bu echkicham, takacham? Uloqcha. Uloqcha nechi pul ekan? 13 deyapmiz. 1 million 300 kami bor. So'ram bo'lsa biror nima qildim? 11 ham so'rayapsiz. 9 dan. 9 1 million. Tog'a, nechi pul ekan bu echkicha? Echki takam bu, sarkam. Sarka. Nechi pul deyapsiz buni? 2 million deyapti. Ha? 2 million. 2 million? Ha. Qancha so'radilar? Qancha so'rayapsiz aka buni? 14. 1 million 400. Tushiravering. Egasi ham. Mana egasi. Chorva dunyosi. Bu qancha ekan? Ona balam bu? Nechi deyapsizlar? 8,5. Balachasi nima? Bor. Balachasi nima? Pul qachon? Qurg'oshim. Nechi pul so'rab bozor? 5,5. Bo'lsa bering, avtoshun. Quruq ekanda mana, savlat lekin quruq. Quruq ekan. So'ragan balachasi 5,5 so'rab qurg'osh ekan. Bering. Nechi pul ekan aka bu urg'och? 5,5. To'qlidan bu? To'qli deydimi? 5,5. Semiz ekan, boqilgan ekanda. Qancha so'rab bozor? 4 million. 4 million so'rab. Bu boradi, o'zi o'shancha tushadi. Yo'q. 33dan ham Nechi pul ekan aka bu qo'chqorlar? 6 million. Qo'z qo'chqor bu? Bozor nechi pul so'rab? 6 million 4,5 million so'rabdi. Bunisi nechi? Qanchadan ekan ona bola qo'ylar? Qancha deyapsizlar bular? 9,5 aka. 9 ikkovimi? Yo'q, ha. Egizlar. Ha, egizmi bolasi 9 million. Nechi pul ekan bu sovliqlar? Aka nechi pul deyapsiz sovliqlar? 8,5. 8,5. Ikkovini balasi shu? Ikkovi qo'chqorchami? Qancha so'rabdi bozor? Bozor hamma har xil so'radi aka. Ikkovi nechi pul so'rabdi bir joyga? Yakka so'radi bu. Har xil aka, yakka ham so'radi. Shuni balasi mana shu. Qancha so'rayapti yakka? 6dan oshib ketdi. 6 million oshib. Ballari ham munosib. Ikkovi ham qo'chqor ekan. Bu qancha ekan mana bu sovliq? Buni bola. Qo'chqorchami balasi? Urg'ochimi? Aka bozor nechi pul so'radi? 7,5. 7,5 million. Balasi lekin aka buni. Urg'och. Urg'och ekan. Bular nechi pul ekan qo'zilar? Qancha deyapsiz qo'zilar? Ha, ikkovi balasiz, ha? Nechi puldan bular? 5 million. 5 million kam. Baliqchalar nima ekan? Biri qo'shsa biri qo'sh. Bir qo'sh. Mana shu bolani ham to'yda olib qo'ydim. Bozor nechi pul so'radi? Bozor 8,5. Ikkovi bir joyga 5,5 8,5 so'radi. Zotdor. Parado. Ketmonmi bu? Qaysi biri? 6 million to'g'ri. Nechi pul ekanmi qo'z qo'chqorlar? Aka nechi pul deyapsiz buni? 6 deyapmiz. 6 million kami bor. Bozor qancha so'radi? Bozor 5 so'rayapti. 5 million. Bunisi ham qo'chqor, ha? Bu ham 6 million. Shundan, ha? Bu nechi pul ekandi bu? Qo'chqorchami, urg'ochimi? Qo'chqorcha. Nechi pul? 5 million. Kami bor. Bozor qancha so'rayapti? So'ramadim hozir. Nechi pul ekan bu qo'chqorlar aka? 4,5. 4,5 so'radingizmi? Yo'q, men Qancha so'radingiz? 37 so'radim. 3 bilan 7. Ikkovi 4,5 dan, ha? 3 bilan 7 so'rabdilar, bermayapti. Ko'ring bu. Aka nechi pul ekan ona bola bu? 8,5. Balachasi qo'chqorchami, urg'ochimi? Qo'chqorcha, qo'chqorcha. Qo'chqorchami? Paroda. Nechi pul so'rabdi bozor? Ha, qulog'idan. Quloqchasini qarang buni paroda, uni otasi. Bir narsa qo'chqoradi buni. Qaysi kanal? Chor Obuna bo'lganman. Chor dunyosiga ham, To'raqilibga ham hammasiga. Zo'r ekan qo'chqorchasi. Ikkinchi bolasi qo'y yosh. Nechi pul so'rabdi bozor? Bozor hozir Hozir keldingizmi? Yo'q, hozir kirdik. Yo'ldagiga ishonmayman. Bozorga endi qiladi. Hozir shunday keldi-da, o'rtadan shunday keldim, yoqqa kirmadim. Ko'ring, men tishini ko'ring. Tushunsangiz. Buni so'radi ya. Hozir ko'rdingiz, ko'rdingiz. So'rabdi, to'g'ri. Nechi pul ekan bu qo'zilar? Qancha deyapsiz qo'zilar? Qo'zilar 3,5 dan. Ikkovi ham qo'chqorcha. Bozor ichib aka buni. Bozor 5,5 so'raydi. 5,5. Ikkovi bir joyga. 2700 so'rabdi. Bular kimdan ekan mana bular? Tog'a sizdanmi bular qo'zilar? Nechi puldan ekanda? 3,5dan deyapmiz aka. 1 2 3 6 ta qo'chqorcha hammasi, ha? Yorg'ochimi? Yo'q, qo'chqor. Hammasi qo'chqorcha. Ke bozor nechi pul so'rabdi? 32,5dan so'rayapti. 32,5 dan. Qayerdagi bular? Mana Farg'iz Arabxonani. Farg'iz Arabxona aka. Nomerda ayting. 99lik 99lik 016 016 80 24. 80 24 ga aloqaga chiqib ko'rasizlar mana shunday. Farg'izlarni mana zo'r qo'zlari.